Surxondaryoning eng olis va chekka hududlaridan biri bo'lgan Sariosiyo tumanida mahallalar infratuzilmasini yaxshilash, aholi murojaatlari bilan ishlash va ularning yechimini tizimli tashkil etish mavzusida ommaviy axborot vositalari vakillari uchun press-tur o'tkazildi. Unda ishtirok etgan muxbirimiz jarayonlardan hikoya qiladi. Obod mahalla davlat dasturi asosida ko'chalarda ta'mirlash ishlari olib borilib, simyog'ochlarning yangilari qad rostlagan Ehtirom mahallasi aholisi yillar davomida yo'llarning ta'mir talabligidan qiynalib kelardi. Asfalt bo'ldi, kranlar o'tdi uylarimizga. Oldin qanday ahvolda edi? Oldin yo'q edi. Uzoqdan olib kelardik. Hozir sharoit yaxshi bo'ldi, xursand bo'ldim. Mana oyoqlarimiz loy bo'lmaydi, bemalol. Mashinalar ham bemalol yuribdi. Tashkil etilgan press-tur davomida jurnalist va blogerlarga tumanda amalga oshirilayotgan ishlar haqida ma'lumotlar berildi. Albatta, bu Sariosiyo aholisining yashash sharoiti butunlay yaxshilandi. Muammolardan xoli degan emas. Savol bilan yuzlanganimizda tuman hokimi bu borada ham raqamlar misolda to'xtalib o'tdi. Bu mahallada 7 km yo'l bor, 4 km bo'ldi. Ya'ni 2 km beton yo'l bo'ldi, 2 km asfalt yo'l. Yana 3 km yo'l qolyapti. Biz buni mening yo'lim loyihasi dastur doirasida umuman tashabbusli byudjetda fuqarolarimiz qatnashib qolgan 3 kilometrni ham tashkillashtirib beramiz yo'llarni asfalt bo'lishini. Press-tur ishtirokchilari tumanning Lutfukor mahallasida qad rostlayotgan Yangi O'zbekiston massivida ham bo'lib jarayonlar bilan yaqindan tanishdi. Sariosiyo tumanimizda ham Yangi O'zbekiston massivi qurilishi amalga oshirilmoqda. Buning uchun 31 gektar yer maydoni ajratilgan. Massivda 2022 yildan 2026 yilgacha qurilish ishlari amalga oshirilish rejalashtirilgan. Ushbu massivda 86 ta ko'p qavatli uylar qurilishi kerak. Tumanning e'tiborga molik manzillaridan yana biri bu Sharg'un shaharchasi. Sharg'un ko'mir koni ham aynan ushbu hududda joylashgan. Sharg'un shahri deganda odamda mana Sharg'un ko'mir gavdalanadi. Sharg'un ko'mirda ishlagan ishchilarni xotirlash uchun mana shu Sharg'un shahriga asos solgan misol uchun mana shunday bir konchilarimizni faxrlab mana shunday baxtiyor konchi haykalini o'rnatganmiz mana shu yerda. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Ne'matlayev, Hudud informatsion dasturi uchun Surxondaryodan. Davlatimiz rahbarining tegishli qaroriga ko'ra, bugun yurtimizdagi barcha mahallalarda yoshlar yetakchilari faoliyat yuritmoqda. Ular hududlardagi ijtimoiy ahvoli og'ir bo'lgan yoshlarga ko'mak berishi, ishsizlar bandligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratishi zarur. Xo'sh, bugun yetakchilar bu ishlarning uddasidan chiqa olishyaptimi? Yoshlarni qiynab kelayotgan masalalar bevosita mahallalarda hal etilyaptimi? Mavzuni muhbirimiz Xorazm viloyati misolida davom ettiradi. Manzilimiz Xorazm viloyatining qadimiy shaharlaridan biri bo'lgan Xiva shahri bo'ldi. Biz bu yerdagi yoshlar yetakchilari bilan suhbat qilib, aynan shu kunga qadar yoshlar masalalari bo'yicha qanday ishlar qilindi va nima natijalarga erishildi? Aynan mana shu savollarga javob topyapmiz. Yoshlar balansi bizning Kaltanar mahallasida jami 3776 nafar aholi bo'lsa, o'shandan 1758 nafarini yoshlar tashkil qiladi. Hozir biz xatlov balansini tashkil qilganimizda yoshlarni ko'chama-ko'cha uyma-uy yurib, yoshlarni balansini shakllantirdik. Yoshlar daftarida kirgan hozirgi kungacha 32 nafar yoshlarimiz yoshlar daftariga kirgan, o'shandan 29 nafar yoshlarimiz yoshlar daftariga kirib, ularning bandligi ta'minlangan. Aynan Kalta Minor mahallasi Zebuzar ko'chasida istiqomat qiluvchi Davlat va Umid opa ham tirishqoq yoshlardan. O'zlari qiziqqan hunar, ya'ni tikuvchilik bilan shug'ullanishni juda xohlaganlar, ammo ularda mehnat quroli bo'lmagan. Bu borada mahalla yetakchisiga murojaat qilganlar va Men ishsiz o'tirgan edim uyda. Ikki farzandim bor edi. Kichkina balam hali yoshroq edi. Qaynonam ikkinchi guruh nagirani. Shuncha yoshlar yetakchimizga murojaat etdim. Yoshlar yetakchimiz qiziqishlarimni o'rganib, studiya tarzida menga mashina olib berdilar. Tikuvchilikni boshlab yuborganlaridan so'ng ularning mahsulotlariga talab kuchayadi. Shundan keyin bolalar kiyimlari, ayollar ro'mollari, ko'ylaklarni tikib bozorga topshirishni boshlaydilar. Biz har bir kiyimimizga seriya qo'yib tikamiz va uni bozor tapshiramiz. Aholi cho'ntak ko'taradigan narxda tapshirib turibmiz. Talablar yuqori. Hozirda Umid opa o'zlari yashaydigan uyning bir xonasini tikuvchilik ishlarini bajarish uchun ajratgan. Oilasi ham bu hunarini qo'llab-quvvatlamoqda. Hozirda o'z shogirdlari sevimli ishi va maqsadlari bilan birgalikda harakatdan charchamayaptilar. Navbatdagi lavhada ham yoshlar yetakchisining yordami bilan o'z tadbirkorligini yo'lga qo'yib, hozirda oilasiga hamda jamiyatga foyda keltirayotgan qoraqalpog'istonlik hunarmand haqida so'z boradi.
Salonko'l mahallesi Xo'jayli tumanının en katta hududlardan biridir. Manzilda 4230 nafar yosh istiqomat qiladi. Ulardan biri Bahrom Asqarov. 30 yoshli qahramonimizga beshik yasash to'r avloddan qolgan meros. Hunarmandchiligini yanada rivojlantirishni maqsad qilgan Bahromga yoshlar yetakchisi tavsiyasi bilan 33 million so'm kredit ajratildi. Bizning asosiy sohamiz beshik, enimi yo'pimiz, beshik sog'amiz. Kredit aldıqda sex saldik. Ne texnika kerak bo'lsa barini aldim ichine. Ustano hamma narsasi bor, hozir qolaylı şəraiti yaradılğan hamısı ne boyunca. Beşiklərni Bahrom ukkası bilan birge yasaydı. Bundan tashqari u şogirdlar tayyorlashni ham boshlagan. Daromadimiz yaxshi, semiyamizga da yaxshi. Şagird ballar var qaşımda. Onlardan ham aylığı var, pulu var. Qaşımdagi inimi biraq aylık çıxarıp qopan aylık beremin. Sexti jürgizib atıbız. Yine Xudo xalasa bundan ham kengaytiramiz degen ümit var, niyetimiz var. Qahramonimizning bundan keyingi rejalari ham osonlik bilan amalga oshsa ajab emas. Sababi unga yoshlar yetakchisi doimiy ravishda hamrohlik qiladi. Samankul mahallasida yoshlar soni ko'pligi uchun yil boshida yetakchiga biroz qiyin bo'ldi. Boshda 3 oyday qiyin bo'ldi, keyin ishga o'rganib nima qilib ketgandagi hozir kunda masalan o'zlarimizning volontyor guruhlarimiz bor. Hammasi bilan bir chambachas birgalashib ishlab, hozir kunda masalan 10 oy ichida men ishga cho'ng'ib o'rganib ketganman. Hududda yoshlar yetakchisi ko'magida 79 nafar yoshning bandligi ta'minlandi. 36 nafar yosh uchun imtiyozli kreditlar ajratildi. Mahallaning 42 nafar yoshiga dehqonchilik qilish uchun yer ajratildi. 14 nafar yoshning kontrakt pullarining 50% qismi qoplandi. Bir so'z bilan aytganda, manzil yoshlar bilan bog'liq ishlar yaxshi tashkil qilingan. Mamadiyor Muxtorov, Sardor Ma'murov, Akrom Turg'unov, Qoraqalpog'iston Respublikasidan. Yil davomida yurtimizning qator viloyatlari, shu jumladan Qoraqalpog'iston Respublikasida Yangi O'zbekistonda el aziz, inson aziz shiori ostida ma'naviy ma'rifiy tadbirlar hamda taniqli aktyor va aktrisalar ishtirokida ijodiy kechalar o'tkazilib kelinmoqda. Kuni kecha Jizzax viloyatida ham kinokarvon tadbirlariga start berildi. Tafsilotlar hamkasbimiz Ruxsora G'ofurova reportajida. Xalqimiz suygan san'atkorlar, iste'dodli aktyor va rejissyorlarni Jizzax shahrida tantanali ravishda kutib olishdi. Bir vaqtning o'zida viloyatning Sharof Rashidov, G'allarol, Do'stlik va Zomin kabi tumanlarda kinokarvon tadbirlari o'tkazilmoqda. Jizzax davlat pedagogika institutiga ham ana shunday aktyorlardan tashkil topgan kinoijodkorlar jamoasi tashrif buyurdi. Tadbirda rejissyor Xilol Nasimov tomonidan suratga olingan Vatan ostonasida badiiy filmi namoyish etildi. Meros filmini aynan Zominda o'rgandim. Zomin haligi supadi Müskünde halatlarda şu en yukarı çok kısık çıkıp ana oşanda pandemi üçüncü çıkan bir payda minge cizze halka cüdeyem yordam bergandi. U bilan u otlar bo'ladimi yoki bo'lmasam etilik o'shatdik shu uloq sahnalar bo'ladimi. Kino sevar, kinoni fidoyisi bo'lgan cizze halkını sıdqidildan yordami tufayli bu filmimiz hozir bilasiz qarib juda ham ko'plab 10 dan oshiq davlatlardan eng nufuzli kinofestivallarda eng yaxshi film nominatsiyasi g'olib bo'ldi. Joylardagi uchrashuvlarda taniqli san'atkorlarimiz tomonidan she'r, kuy, qo'shiqlar ijro etildi. Bosib o'tgan hayot yo'llari, san'at sohasi, bugungi yoshlar dunyo qarashi va ma'naviy komillik borasidagi fikrlar aytib o'tildi. Eslatib o'tamiz, Jizzax viloyatidagi kinokarvon tadbirlari joriy yilning 19 noyabrga qadar davom etadi. Tadbir doirasida Jizzax viloyatining eng chekka tumanlarigacha kirib borish rejalashtirilgan. Ruxsora G'ofurova, Husniddin Sayfullayev, Hudud informatsion dasturi uchun. Endi esa yurtimiz hayotiga oid ayrim xabarlarning qisqacha sharhi bilan tanishing. O'zbekiston yoshlar ishlari agentligi hamda Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universiteti pedagogika va psixologiya fakulteti hamkorligida Yangi O'zbekistonda El aziz, inson aziz nomli kitob taqdimoti aynan ushbu ta'lim maskanining iqtidorli talabalarini kashf etdi. Mazkur tadbir universitetdagi iqtidorli va qobiliyatli talabalarning she'riy to'plam taqdimotiga bag'ishlandi. Unda universitetning mas'ul vakillari, talaba yoshlari va ularning ota-onalari ishtirok etishdi. Tadbir yakunida Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universiteti pedagogika va psixologiya fakulteti tomonidan Yangi O'zbekistonda El aziz, inson aziz nomli she'riy to'plamida o'z ijod namunalari bilan ishtirok etganligi uchun ijodkor talabalar universitet ma'muriyati tomonidan taqdirlanishdi.
O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi tizimida batalyon taktik guruhlarining jangovar salohiyati va qobiliyatini yuksaltirish, shaxsiy tarkibning jangovar va ma'naviy ma'rifiy tayyorgarlik mashg'ulotlarida egallagan bilim va ko'nikmalarini takomillashtirish maqsadida joriy yildan boshlab qo'shinlarda eng ilg'or batalyon ko'rik-tanlovi o'tkazilishi boshlandi. Kuni kecha Yangiariq umumqo'shin poligonida ham ushbu tanlov o'tkazildi. Unda harbiy xizmatchilar jangovar va harbiy texnikalarda marsh yurishlarni amalga oshirib, yo'lda ehtimoli dushman hujumlari pistirma va boshqa nostandart holatlarni bo'ysundiruvdagi kuch va vositalar bilan bartaraf etishdi. Shuningdek, amaliy mashg'ulotlar kunduzgi va tungi sharoitlarda bajarilib, harbiy xizmatchilarning ko'nikmalari murakkab sinovlarda baholab borildi. Eslatib o'tamiz, ko'rik tanlovda g'olib bo'lgan batalyon komandirlarini taqdirlash marosimi O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi tomonidan 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni bayramida amalga oshiriladi. Ayni kunlarda respublikamiz bo'ylab yashil makon umummilliy loyihasi doirasida joylarga turli mevali va manzarali daraxt ko'chatlari ekilmoqda. Kuni kecha ana shunday xayrli tadbirlarning navbatdagisi Qoraqalpog'iston Respublikasining Mo'ynoq tumanida o'tkazildi. Toshkent Moliya instituti rahbar xodimlari, professor o'qituvchi va talaba yoshlarining Qoraqalpog'iston Respublikasi Mo'ynoq tumani bo'ylab sayohati hamda Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida daraxt ekish tadbirlari Jonajon O'zbekiston bo'ylab shiori ostida tashkil etildi. Bu yerga kelishimizdan asosiy maqsad Orol bo'yi tarixi, madaniyati va tabiatini o'rganish va Yashil makon loyihasi dasturida bu yerda Toshkent Moliya institutining moliyachi bog'ini tashkil qilish hozirda shuning ustida ish olib boryapmiz. Mo'ynoq tumani model ovul fuqarolar yig'ini Shega qishlog'i hududida amalga oshirilgan daraxt ko'chatlarini ekish jarayoni qizg'in pallada olib borilib, asosan bu yerda katalpa, qayrag'och, yasen, klyon, ayland kabi daraxtlar ekildi. Havoning sovuq bo'lishiga qaramasdan mehnat qilinib, oliy o'quv yurti xodim va talabalari tomonidan yaratilayotgan moliyachilar bog'i Orol bo'yi mintaqasida ekologik vaziyatning barqarorligini ta'minlash maqsadida qilinayotgan samarali ishlardan biri bo'la oladi. Zuhrayil Murad va Ali Xudoyberdiyev, Qoraqalpog'iston Respublikasi Mo'ynoq tumanidan. Bu hozirgacha olingan va sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi xabarlarimiz edi. Odatdagidek voqealar voji dasturlarimizning keyingi sonlarida. Shunday ekan, Mening yurtim telekanalidan uzoqlashmang. Studiyada Anvar Azimov bo'ldi. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, hamisha salomat bo'ling. Bugun dasturimizda Prezident Shavkat Mirziyoyev UNESCO'ning Butunjahon konferensiyasida ishtirok etdi. Bosh vazir Abdulla Aripov O'zbekiston va Qirg'iziston o'rtasidagi chegara bitimi tafsilotlarini ma'lum qildi. O'zbekistonda sudyalar sonini bosqichma-bosqich ko'paytirish taklifi ma'qullandi. Bojxonachilar tezkor tadbirda jinoiy guruh faoliyatini fosh qildi. Tuman hokimi 100 million so'm pora olayotganida qo'lga tushdi. Assalomu alaykum, efirda Hudud informatsion dasturi so'nggi yangiliklar tafsiloti bilan studiyada Anvar Azimov. Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Toshkent shahrida UNESCO'ning kichik yoshdagi bolalarni tarbiyalash va ta'lim berishga bag'ishlangan Butunjahon konferensiyasi ochilishida ishtirok etib, nutq so'zladi. Dastlabki lavhamiz shu haqda. Bugun UNESCO'ning kichik yoshdagi bolalarni tarbiyalash va ta'lim berishga bag'ishlangan 2-chi Butunjahon konferensiyasining ochilish marosimi o'tkazildi. Unda davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev nutq so'zlab, qator taklif va tashabbuslarni ilgari surdi. So'z O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev janobi oliylariga. So'nggi yillarda mamlakatimizda bog'chalarda soni 6 baravarga ko'paydi. Olis va chekka hududlarda minglab oilaviy bog'chalar tashkil qilindi. Tarbiyachi va pedagoglar soni ham 3 baravarga o'sib 160 mingga yetdi. Shuningdek, pedagog kadrlarning malakasini tizimli oshirib borish ishlari ham yo'lga qo'yildi.
Bog'chalarda ta'lim va tarbiya oladigan bolalar sonini 600 mingdan 2 millionga yetkazilib, qamrov ko'lami 70%ga chiqdi. Bundan tashqari 2025-yilda bolalarni maktabgacha ta'lim bilan qamrab olish darajasini 80%ga yetkazish uchun barcha zarur shart-sharoitlarni yaratish kerakligi ta'kidlandi. Davlatimiz rahbari ta'lim tizimidagi uzviylik masalasiga ham to'xtaldi. Mazkur konferensiya dunyoda 2030-yilga qadar maktabgacha ta'lim sohasiga oid siyosatni belgilab olish va shu orqali yosh bolalarga sifatli ta'lim berish yo'lida xalqaro hamkorlikni yanada kengaytirishda yangi imkoniyatlar yaratadi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining barqaror rivojlanish maqsadlariga uyg'un bo'lgan ta'lim bo'yicha barcha sa'y-harakatlarimizni tizimli moflashtirish maqsadida Toshkentda UNESCO'ning mintaqaviy markazini tashkil etish tashabbusimizni ma'qullaysizlar deb ishonaman. Shuningdek, kichik yoshdagi bolalar ta'limi bo'yicha jahon tashkiloti bilan qo'shma loyiha va tadqiqotlar olib borish, tarbiyaning yangicha uslublari va metodik qo'llamalarini tayyorlash uchun keng qamrovli dastur ishlab chiqish zarurligi qayd etildi. Biz yosh bolalarga ko'proq sarmoya qilish yo'llarini o'rganyapmiz va eng muhimi ularning ta'limi. UNESCO bu borada juda katta ishlarni amalga oshiryapti. Birinchi o'rinda shuncha ekspertni bir yerga jamlab, biz bir kuch sifatida birlashyapmiz. Tajriba almashyapmiz va hamkorlik yo'llarini izlayapmiz. Butun dunyoga yuzlanib, hech bir bolani e'tiborsiz qoldirmaylik degan bo'lar edim. Konferensiya turli mavzularda sho'ba yig'ilishlari bilan davom etdi. Anjuman yakunlari bo'yicha Toshkent deklaratsiyasi qabul qilinadi. Umid Olim va Asrbek Olimov, Dilshod Soatov, Hudud informatsion dasturi uchun. Sudlar faoliyati avvalo inson taqdiriga, barcha sohalar tartibi va taraqqiyotiga daxldor masaladir. Kecha Prezident Shavkat Mirziyoyev adil sudlovni ta'minlash borasidagi ustuvor vazifalar muhokamasi yuzasidan yig'ilish o'tkazdi. Unda ana shu muammolar tahlil qilinib, sohani isloq qilish bo'yicha takliflar muhokama qilindi. Qaysi davlat bo'lishidan qat'i nazar sud xolis va adolatli bo'lsa, odamlarning davlatga ishonchi ortadi, iqtisodiyot va biznes albatta o'sha davlatda rivojlanadi va investitsiya ko'payadi. Muhitga bog'liq ko'p narsa. So'nggi 6 yilda bu tizimga oid 50dan ortiq qonun, farmon va qarorlar qabul qilindi. Shu davrda nohaq ayblangan 4000 kishiga oqlov hukmi chiqarilgan. 26 mingdan ziyod shaxs sud zalidan ozod qilindi. Bu ham katta raqam. 47 ming fuqaroga nisbatan tergovda qo'yilgan moddalar ayblovdan chiqarildi. Sudlarda raqamlashtirish kirib boryapti. Sudyalarning vakolat muddati o'zgardi. Birinchi marta 5 yil, keyingisi 10 yil va undan keyin muddatsiz davrga ham saylanyapti hozir. Sudyalarni tayinlash sudyalar oliy kengashiga berildi. Har yili o'rtacha 1 million 500 ming aholi sudlarga murojaat qiladi. Viloyat sudlari esa adil qaror chiqarish bo'yicha yetarlicha mas'uliyat olmayotgani sababli ovoragarchiliklar ko'p. Misol uchun yil boshidan buyon 18 ming fuqaro viloyat sudlari qabul qilgan qarorlardan norozi bo'lib oliy sudga murojaat qilgan. To'g'ri, ko'p islohotlarni qildik. Sud sohasida ham qarorlar qabul qildik. Bu ishlar yetarlimi degan savolga albatta biz aytamizki, yetarli emas va biz mutlaqo boshqacha tizim joriy qilishimiz kerak. Bu islohotlarimizni taqdirini hal qiladigan yo'nalish. Sudda xolislik, adolat bo'lmasa ekan, odamlarni rozi qilib bo'lmaydi. Prezident sudlarda tortishuv muhitini shakllantirish, huquq-tartibot idoralari ishini takomillashtirish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Viloyat sudlari mas'uliyatini oshirish, jinoyat ishini ayblov xulosasi va himoyachi fikri bilan birga qabul qilinishini nazarda tutuvchi qonun loyihalar ishlab chiqish vazifasi qo'yildi. Kelgusida adolat o'rnatishga safarbar qilingan sudyalar hamjamiyati qonunlar ustuvorligini ta'minlashlari, o'zlarining faoliyatlarida faqat va faqat qonunga bo'ysungan holda xolis, adolatli qaror topishlarini yo'lga qo'yishimiz lozim. Davlatimiz rahbari tomonidan yig'ilishda belgilab berilgan vazifalarning amalga oshirilishi, jamiyatimizdagi har bir insonning haq-huquqlarini sud orqali himoya qilishga, erishishga, adolat qaror topishiga xizmat qiladi. Shuningdek, yig'ilishda sudyalar oliy maktabini tubdan isloh qilish, tuman va viloyat sudlari uchun mol-mulk, oila, soliq, mehnat munosabatlariga ixtisoslashgan, bundan tashqari sudyalar hamjamiyatining vakolatlarini kuchaytirish, sudyalar sonini bosqichma-bosqich ko'paytirish taklifi ma'qullandi. Umid Olim va Asrbek Olimov, Hudud informatsion dasturi uchun. Ayni damda yurtimizda kuzatilayotgan kunning ayrim muhim yangiliklari haqida Hudud Digest'da tanishing.
Kecha Oliy Majlis Qonunchilik palatasida O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov O'zbekiston va Qirg'iziston o'rtasidagi chegara bitimi tafsilotlarini ma'lum qildi. Qayd etilishicha, chegarani yangi delimitatsiya va demarkatsiya qilish jarayonida taxminan 130 ta xonadonni ko'chirish nazarda tutilmoqda. Taxminan 130 ta xonadonni ko'chirish nimasi mo'ljallangan? Bu taxminan bizda 50 milliard so'm kompensatsiya hozir ular hammasi taxminiy uylarni, joylari, o'sha hovlisidagi bo'lgan daraxtmi, uzumimi hamma narsasigacha hisoblangan. U hisob-kitobini qilib taxminan 50 milliard atrofida mablag' tashkil qiladi. Bu biz uni hammasini xolasalar ular biz kompensatsiya qilib mablag'ni to'lab beramiz va o'zlar qurib olishlari uchun joy beramiz boshqa joydan. Yoki ularga o'sha yangi qurilgan joylardan taklif qilamiz, ular bergan kompensatsiya puldan ular o'zlari kerak bo'lsa o'sha belgilangan o'sha o'zini tannarxi qiymatida sotib olish imkonini beramiz. Birlashgan Millatlar Tashkilotining ma'lumotlariga ko'ra, bugun yer yuzi aholisi 8 milliardga yetdi. Aytish joiz, dunyo aholisi soni barqaror o'sib bormoqda. 2050 yilda yer aholisi soni 9.7 milliard kishi bo'lishi, 2100 yilga kelib esa bu ko'rsatkich 10 milliarddan oshishi bashorat qilinmoqda. Ma'lumot uchun, aholisi eng zich joylashgan Xitoy va Hindistonning har birida taxminan 1.5 milliard fuqaro yashaydi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Taxiatosh tumani hokimi 100 million so'm pora olayotganida qo'lga tushdi. Qayd etilishicha, hokim fermerga sholichilik faoliyati bilan shug'ullanishi uchun amaliy yordam berish evaziga undan 100 million so'm pul talab qilgan va so'ralgan pulni olgan vaqtida Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan qo'lga olingan. Hozirda holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Bugun poytaxtimizda Markaziy Osiyo ekspertlari forumi bo'lib o'tdi. Unda mintaqa mamlakatlardan 100 dan ortiq jamoat va siyosiy arboblar, ekspertlar, hamjamiyati, ommaviy axborot vositalari vakillari konstruktiv muloqot formatida mintaqaviy hamkorlikning dolzarb masalalari va vazifalarini muhokama qilishdi. So'nggi yillarda Markaziy Osiyoda o'zaro ishonch va hamkorlikni mustahkamlash borasida ijobiy tendensiya yuzaga kelmoqda. Erishilayotgan yutuqlarda barcha mintaqa mamlakatlarining hissasi birdek. Yuksalish umummilliy harakati Oliy Majlis Senati hamkorligida Konrad Adenauer nomidagi fondning Markaziy Osiyo bo'yicha vakolatxonasi ko'magida tashkil etilgan bugungi forum ham fikrlar, tahlillar, ilg'or tajribalar almashinuvi maydonini yaratmoqda. Bugungi forumdan ko'zlangan asosiy maqsad Markaziy Osiyo ekspertlari o'rtasida o'zaro hamkorlik uchun yagona platformani yaratish. Ushbu platforma orqali endi mintaqalar aro duch kelinayotgan muammolarga mustaqil ekspertlar potensialdan foydalangan holda yechim izlanadi. Mintaqadagi nodavlat ekspertlar bahosiga ortib borayotgan ehtiyojni qondirish maqsadida forum ishtirokchilari Markaziy Osiyo mustaqil ekspertlar alyansi platformasida ekspertlar tarmog'ini yaratish tashabbusi bilan chiqdi. Ushbu alyansning ekspertizasi esa o'ta muhim. Hali ham tahdidlar bor. Bu tahdidlarning yechimi birinchi navbatda buni ilmiy tahliliga bog'liq. Bilasizlarmi, har bir alohida davlatda albatta ilmiy tadqiqot olib boradi, lekin umum mintaqaviy masalalarni birgalikda ko'rish, qandaydir mushtarak ilmiy tadqiqotlarni olib borish uchun mana shu alyans, ya'ni ekspertlarni boshini qovushtiradigan bir birlashma tuzish haqida gap ketyapti va biz o'ylaymizki, bu nihoyat muhim qadam bo'ladi va bu qaror qabul qiluvchi hukumatlarga, parlamentlarga intellektual oziqa beruvchi bir manba bo'lishini kutamiz. Ya'ni u olimlar tarafidan kelajakda nima qilishimiz kerak, Markaziy Osiyo qanday rivojlanish kerak, taraqqiyot uchun nima qilishimiz kerak degan savollarga javob berishdan iborat bu vazifasi. Bir so'z bilan aytganda, Markaziy Osiyoning yetuk ekspertlari birlashib, mintaqa jamoatchiligi ning umumlashgan pozitsiyalarni ilgari sura olishi, tashkil etilayotgan ekspertlar alyansi esa har qanday xavflarga va chaqiriqlarga eng kamida g'oyaviy reaksiya, g'oyaviy javob qaytarishga qodir bo'lishi kerakligiga umid qilinmoqda. Yulduzxon Olimova, Sherzod Komilov, Sevinch Akmalova, Hudud informatsion dastur uchun. Amaldagi tartiblarga ko'ra, respublikamizga chetdan olib kiriladigan va o'zimizda ishlab chiqariladigan alkogolli ichimliklar O'zbekiston Respublikasining aksiz markalari bilan qadoqlanishi shart. Bu aholining sifatsiz alkogolli mahsulotlardan himoya qilish bilan bir qatorda davlat byudjetiga bojxona va soliq tushumlarining to'liq hamda to'g'ri undirilishiga hissa qo'shadi. Davlat bojxona qo'mitasi axborot xizmati tomonidan taqdim qilingan navbatdagi lavha shu haqda.
O'zbekiston va Qirg'iziston bojxona xizmatlarining o'zaro hamkorlikdagi tezkor tadbiri davomida qalbaki aksiz markalarini tayyorlab, uni o'tkazishga uringan transchegaraviy jinoiy guruh faoliyati fosh qilindi. Davlat bojxona qo'mitasining kontrabandaga qarshi kurashish bosh boshqarmasi tomonidan Andijon viloyatida Davlat xavfsizlik xizmati va viloyat bojxonachilari bilan hamkorlikda joriy yilning 3-6 noyabr kunlari tezkor qidiruv tadbiri o'tkazildi. Qirg'iziston Respublikasi bojxona xizmatidan olingan tezkor ma'lumotga asosan Xitoy, Turkiya, Qirg'iziston yo'nalishida havo yo'llari orqali Bishkek shahriga olib kelingan xalqaro kuryerlik jo'natmasida O'zbekiston Respublikasining 1,800,000 dona qalbaki aksiz markalari borligi aniqlanadi. Dastlab Bishkek shahrida aksiz markalarni O'zbekistonga olib ketish maqsadida qabul qilib olgan qo'shni davlat fuqarosi bojxona xizmati tezkor xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Uning ko'rsatmasiga binoan qalbaki aksiz markalarni Andijon shahrida istiqomat qiluvchi shaxsga yetkazishi lozim edi. Shundan so'ng tezkor tadbir mamlakatimiz hududida Andijon shahri Bog'ishamol dahasida davom ettirilib, qalbaki aksiz markalarni qabul qilib olayotgan O'zbekiston Respublikasi fuqarosi ham qo'lga olindi. Qirg'izistonlik tanishimga men bularni etiketka deb 8 ta karobkada etiketka deb aytishdi. Men qirg'izistonlik tanishimga berdim. Qirg'izistonda tanishim keyin menga bu marka ekan deb ma'lum qildi. Va bu yuklarni men olayotgan paytimda xodimlar tomonidan qo'lga tushdi. Surishtiruvlar davomida ma'lum bo'lishicha, qalbaki aksiz markalari Namangan shahrida yashovchi O'zbekiston Respublikasi fuqarosining buyurtmasi bo'yicha tayyorlangan va Qirg'izistonga keltirilgan. Ushbu aksiz markalarni qalbakilashtirish bo'yicha Andijonda istiqomat qilayotgan xorijiy shaxs orqali muqaddam Xitoyga buyurtma berilgan. Xitoyda tayyorlangan soxta markalar Turkiya orqali dastlab Qirg'izistonga, so'ngra O'zbekistonga olib kirilishi ko'zlangan edi. Mazkur aksiz markalarni soxtalashtirish evaziga davlatimiz byudjetiga ham 9 milliard 801 million so'mdan ziyod zarar yetkazilishining oldi olindi. Hozirda mazkur holat yuzasidan bojxona organlari tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atildi.